Sindikası Meclisi Yatı Şahkar Mramanoviç Nazlıya Fakültesi Uzbekistan Respublikası Prezidenti Şavkat Mramanoviç Nazlıya. Yüreklerinden çıkan armağanlarında armağanlarında neticesini size güya koyuyorum. Kup bank kadınları, abuzlar, kasak çoğanlarla man kabinete rahbarman. Şimdi bulmaydı, rahbar bulamaydı. Şimdi bari bir tizimli gelişi olsak prezidentle uçuşu bulalım. Sizlerde mülakatların açık mülakat bulup her gün her bir bank doğrusu Prezident administrasiyasiga kerak bo'lsa, to'g'ri prezidentga ham savollar qo'yishlari mumkin. Mana qo'yyapsizlar hozir. Yo'q edi kimdaqa tajriba. Shuning uchun agar munosib bo'lsa ishlash kerak, munosib bo'lmasa hozirdan to'ndi yelkasiga tashlab davradan chiqib ketish kerak. Bu ham mantiq bo'ladi. Valyutada kredit olgan va bugun qiyin ahvolga tushib qolgan yuzlab tadbirkorlarimiz ushbu masalani o'z murojaatlarida ko'targan. Shu bois Moliya vazirligi huzurida valyuta xatarlarini boshqarish kompaniyasi tuzamiz. Kompaniyasi va har bir hududlarda uning filiallari tashkil etamiz. Nima ketsangiz, sizlar valyutada olayapsizlar, xavf xatarlaringizni hech kim inobatga olmayapti davlat. Olmayapti. Mana shu uchun valyuta moliya vazirligi, moliya deganimiz davlat. Bu har bitta tadbirkorlarni mana shu xavf xatarlarini inobatga olayotgan valyuta xatarlarini boshqarish kompaniyasi tuzamiz. Ushbu kompaniya banklar tomonidan chet el valyutasida jalb qilinayotgan mablag'larni sumga o'girib kreditning ichki bozorida faqat milliy valyutada berish uchun zarur sharoit yaratadi. Londa qilib aytganda bundan buyon dollar yoki yevro kursining oshishi tadbirkorga qo'shimcha muammo yoki ortiqcha xarajatlar yuzaga keltirmaydi. Mazkur kompaniya barcha hududlar va tarmoqlar bilan yaqin hamkorlikda ishlaydi. Bu sizlarga ma'qulmi yo'qmi? Ramz mana shu minnatdorchilik ramzi sifatida hammalaringdan gaplasha olmayman. O'zim qo'l qo'yib sizlarga mana shu birinchi marta O'zbekiston Respublikasining prezidentining minnatdorchilik xatini imzoladim. Ushbu tadbirkorlarning 50% nafari ushbu zalda, qolgan 50 nafari esa hududiy studiyalarda qatnashmoqdalar. Fursatdan foydalanib mana shunday e'tirofga sazovor bo'lgani, mana bugun gazetalarda ko'rdilaring, bu faqat xat emas, bu tarix. Ertaga farzandlaringa, nevaralaringa, oilalaringa kim kelib bilasizlar, bir xillar nima bilan maqtanishni bilmaydi. Mana shunda uylaringda o'ynay jahon, men prezident komandasidaman, O'zbekistonni yangi O'zbekiston komandasidaman degan mana shunday e'tiroq bilan, mana shunday bilasizlarmi, fidoi bo'lganlaring uchun, vatanparvar bo'lganlaring uchun, saxovatpesha bo'lganlaring uchun, g'ayratli tadbirkor va ishbilarmonlarga takroran tashakkur bildiraman va sizlarning saflaringiz albatta ko'payadi degan ishonch bilan yana bir marta sizlarga minnatdorchilik bildirmoqchiman.